Hech narsa olib baraka topganmisiz? Baraka o'zi nimada desangiz, oz miqdorda bo'lsa ham ko'pga yetadigani aynan baraka deyiladi. Biz bosganda bunaqa do'konlar ko'p, lekin bugun baraka development, ya'ni qo'qonliklar asos solgan yaxshi maishiy texnika do'koniga tashrif buyurganmiz. Bu yerni sizlarni to'liq savollaringizga javob beramiz. Bu yerda juda ham ko'plab mahsulotlar bor. Telefon deysizmi, umumiy ayollarga kerak bo'ladigan dazmollar ko'rib turganingizdek, bunaqa nima deymiz? Go'sht chiqaradigan apparatlar, xullas qo'yingki, duxovkalar, hamma narsa bor. Televizorlar deysizmi, gadjetlar deysizmi, и plus bu yerda notebooklar, undan tashqari monitorlar, hamma narsalar bor. Keyin bu yerda bitta qulay imkoniyati, agar mabodo sizni ko'zingizga ko'rinmagan narsalar bo'lsa, mashinaga aloqasi bor narsalarki, qo'yingki, hamma narsani kelib zakaz beradigan bo'lsangiz, zakazingiz asosida ham bemalol olib kelib berishadi. Uni hech qanaqa masalasi yo'q. Uyingizga ketadigan mahsulotlar, ya'ni umumiy qurilish mahsulotlari bo'ladimi, nima kerak bo'lsa, to'y boshlayotgan bo'lsangiz, boshidan oxiriga ketadigan hamma narsagacha sizga imkoniyat qilib berishadi. Qulay joylashuv, undan tashqari salqin joy, tinch joy, bunaqa barabanlari bor. Sizga bitta qulayligini ko'rsatib o'taman. Qarang, men sizga o'rtacha tushuntirib o'tadigan bo'lsam, masalan, HP kompyuteri o'ta chiroyli, yaxshi. Shu oyda 25, 26, 27-kunlari aksiya bo'lib o'tar ekan. Undan tashqari mana ko'rib turibsiz mana. 633 ming so'mdan tushadi. Sizga qirg'izcha qilib tushuntiradigan bo'lsak, bu oylik to'lovi. Endi aynan shu kunlari, asosiysi 26-27-kuni bo'lib o'tadigan aksiyada o'zini narxi 5.443.750 so'm bo'ladigan bo'lsa, 0010 aksiyasi, ya'ni boshlang'ich to'lov yo'q, foiz yo'q. 10 oyga shuni 544.375 so'mdan tushadigan qilib sizga bo'lib berishadi. Bunaqa imkoniyatda foydalanib qolish kerak. Sababi, gapni ochig'i, yaqin qarindoshingizga ham hozirgi kunda undan xafa bo'lish kerak yo'q, lekin iltimos qilsangiz ham qilib bermaydigan sharoitda aynan bular qilib beryapti. Bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi yoki yo'q, menga vaucherli narsalar kerak deydigan bo'lsangiz, har xil turdagi vaucherlari bor. Qaysidir mahsulotni o'zini narxida xarid qiladigan bo'lsangiz, sizga 80% gacha vaucher berishi ham mumkin. Ko'rib turganingizdek, undan tashqari mana bunaqa barabarlar bor. Omad shou deymizmi, baraka shou deymizmi? Xullas, xuddi shunaqa imkoniyatdan foydalansangiz bo'ladigan barakali joyda, manzili Andijonda iz bosganida. O'zi bilasiz, Andijon shaharida ikkita bor. Birinchisi 22 yo'lida Anorbankning yonida bor. Ikkinchisi poytaxt shahri markazida, ya'ni svetoforini oldida. Bu yerda Baxt uyi deymizmi? Baxt uyining yonboshi yoki bu yerda English Life bor, aynan xuddi shularni oralig'ida joylashgan. Aksiyani muddati 2 kun xolos. Shashilib qoling. Bunaqa imkoniyatdan foydalanib qolmasangiz, o'zi o'ylab ko'ring, ustama ham qo'yib bermasa, yong'oqni shaqirlashiga 2 kun davomida o'ynaladi. Xuddi shu holatdan foydalanib qoling deb sizga tayyor tavsiyani beryapmiz. Bu videoda mabodo chetda turib ko'rayotgan bo'lsangiz, imkoniyatdan foydalanib, hozirda o'zida telefon qiling, uydagilar kelib quyidagi nomerlarga aloqaga chiqsa bo'ladi. Operatorlar hozirda o'zida narxlarni o'zgartirishga tayyorlanishyapti. Narxlar o'zgaradi, bu yerda sizga bonus sifatida qo'shimcha narsalar ham beriladi. Baraka development. Men sizga kirganingizda aytdim, baraka oz bo'lsa ham ko'pga yetishi aynan bu baraka deyiladi. Xuddi shu narsani shu yerdan topishingiz mumkin. Aloqaga chiqing, operatorlar sizga ish vaqti tugaguncha, ya'ni menimcha shomgacha sizga xizmatda bo'ladi. Albatta, bizni kuzatishda davom eting. Bunaqa sizga yaxshi imkoniyatlarni doimiy yetkazib berib turamiz.